Hurmatli tumanimiz fuqarolari, do'stlar, hayotda yaxshi insonlar ko'p, lekin shularga nisbatan qarshi bo'ladigan negativchilar ham topiladi, do'stlar. Kuni kecha Pop tumanida aholini tabiiy ofatdan katta talofat ko'rdi. Yo'llar berkilib qoldi, sarsongarchilik bo'lyapti, qatnovlarda muammolar bo'lyapti degan xabarlar tarqalgan edi ijtimoiy tarmoqlarda. Biz bunga oydinlik kiritish maqsadida o'sha G'urumsaroy hududida joylashgan o'sha mashhur Patir bozorga keldik va mana hozir ko'rib turibsiz. O'sha zahotiyoq tezkorlik bilan muammolar hal bo'lganligi va o'sha talofat ko'rgan joylar ta'mirlanganligini ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, hozir ko'ryapsiz, qatnov bemalol bo'lib o'tyapti. Do'stlar, o'zingizni ko'rishlaringiz mumkin. Muammosiz qatnov bo'lib o'tyapti. Mana do'stlar, hozir biz o'sha yerda o'z faoliyatini olib borayotgan bir sotuvchi opamizdan so'raymiz. Mana masalan, bir necha kun yo'l yopiq turdi va shunga o'xshash ko'p radiyalarini, muammolarini aytishdi. Shuni hozir o'zlarining bilib olamiz. Necha kun o'sha yo'l yopiq turdi? Bartaraf qanchalik tez bartaraf qilishdi? Shuni hozir bilamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum sizlarga ham. Xush kelibsizlar. Haqiqatan ham tabiiy ofat ozgina bo'lib o'tdi bizda. Xudoga shukr, hukumatimizga rahmat, yo'l qurilish ishchilariga rahmat. Tundi-tundimi, kundi-kundimi, 1.5 soat o'tkazdi. Uzog'i bilan yo'l qurilishimizda ishchilari hamma yo'qda chiroyli sarimjon sarishta qilishdi. A, demak, bir necha kun bo'lib yotdi degan gaplar noto'g'ri, demak. Ha, u gap noto'g'ri. 1.5 kunda ichida kechasi-yu kunduzi uxlamasdan yo'l qurilish ishchilari va boshqa xodimlar hammalari chiroyli xizmat qilishib bozorimizni yo'llarni to'g'ilab berishdi. Mana ko'rib turganlaringdek qatnovlar bo'lyapti. Biz ham ish faoliyatimizni bir chiroyli davom ettiryapmiz. Ha, rahmat sizga, salomat bo'ling. Mana do'stlar, o'sha eng katta talofat ko'rgan yo'l qismi mana o'sha 1.5 kun davomida tezkorlik bilan ta'mirlangan va ko'ryapsiz, hozirgi ta'mirtalab holatini juda ham sifatli qilib, yaxshilab ta'mirlab qo'yishgan va hozirgi kunda qatnovlar muammosiz bo'lib turibdi. Hech qanday bu yerda yo'llar to'silgan, odamlar sarsongarchilikka uchrayapti degan gapga o'rin yo'q, do'stlar. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Eng so'nggi yangiliklarni va rasmiy kanalda, Telegram ijtimoiy tarmog'ida, Pop tuman hokimligida va YouTube ijtimoiy tarmog'i Iqbol Times kanalida kuzatib borasizlar, do'stlar. Bizni kuzatishda davom etib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, do'stlar.